Assalomu alaykum, obunachilar. Ana bugungi montajimiz bitdi. Xo'p, bu montajimiz 6 millionga bitdi, Xudo xohlasa. Akfa materialdan bo'ldi. Yozyovon tumaniga olib kelib o'rnatildi. Bir qator tanishtirib o'taman. Orasi ochilishlari ham zo'r bo'ldi mana. Akfa material taglari arkafon bo'ldi. Paragonliklar hamma yo'q. Как положено bo'ldi mana. Eshigiga gulli aynak qo'yib bering deganiga oq gulli aynakdan qo'yib berdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Pastdagi telefon raqamlariga telefon qilaverasizlar bemalol. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.